Ma'lumki, kuz-qish mavsumida havo haroratini keskin pasayib ketishi bilan fuqarolarimiz tomonidan turli xildagi yoqilg'i mahsulotlari, isitish va gaz uskunalaridan foydalanishga bo'lgan ehtiyoj kundan-kunga oshib bormoqda. Bu esa o'z navbatida yong'in va texnika xavfsizligi qoidalari talablarini buzilishi natijasida xonadonlarda tabiiy gaz va havo aralashmasining chaqnashiga, fuqarolarning is gazlardan zaharlanib qolish ehtimolini oshishiga olib kelmoqda. Oqibatda vujudga keladigan talofatlarni oldini olish uchun esa aholi orasida tushuntirish ishlarini olib borish, profilaktika tadbirlarini tashkil etish hamisha muhim. Kunlar sovib ketishi natijasida gazga bo'lgan ehtiyoj oshadi. Natijada sovuq tushganida agvoxonalar gazlarni ko'tarib, isinish maqsadida gazga ehtiyoj oshgandan keyin shu morikonlarda to'planib qolgan qurindilar, morikonlar atrofidagi yonuvchi mahsulotlar saqlanish oqibatida yong'inlar kelib chiqadi. Is gazidan zaharlanishga oladigan bo'lsa, is gazi o'zi nima? Bu hidsiz, ta'msiz gaz bo'lib, u nima natijasi kelib chiqadi? Gaz priborlarni baland qilib isinish natijasida chala yongan gazni gazdan zaharlaniladi. Bu gazdan zaharlanishi odam o'zi sezmaydi, chunki ta'msiz, hidsiz bo'lgan sababli birinchi bosh aylanadi, ko'z achishadi, natijada is gazdan zaharlanib hushdan ketish oqibatlariga olib keladi. Yong'in xavfsizligi hamda favqulodda vaziyatlarni oldini olish borasida umumiy o'tkazilayotgan profilaktik ko'riklar natijasida ko'rinyaptiki, gazi keskin bosimi oshishi, keskin bosimi tushishi natijasida kechki vaqtda yong'inlar ko'payyapti. Buning sababi shu tungi vaqtda gaz iste'moli ko'p bo'lgan natijasida hamma gaz priborlarini baland qilib qo'yiladi. Tungi nazorat bo'lmaydi. Nazoratsiz qoldirilgan gaz isitish vositalaridan tungi vaqtda bosim oshib ketishi natijasida shu morikonlari qizib, natijada yong'in kelib chiqish oqibatlariga olib kelmoqda. Aholidan iltimos, shu morikonlariga ahamiyatli bo'lib, is gazdan zaharlanishi avvalambor o'zimiz xavfsizligimizni ta'minlashimizni so'rab qoladi. Yong'in xavfsizlik xodimidan Isamboy G'ofur bo'laman. Bular Dima Xodicha, yong'inni oldini olish. Bizning kelishimizdan maqsad hozir keskin sovib ketish munosabati bilan kuz-qish mavsumiga tayyorgarlik fuqarolarni xonadonni ko'rib, profilaktik o'rganish qilib yuradi. Dima xodlarini, gaz plitalarini. O'shanga siz kelib ham bir profilaktik o'rganish qilib o'tirsiz. Rahmat, barakalla. Mutasaddilar tomonidan bugungi kunda xonadonlarda is gazdan zaharlanishning oldini olish uchun nazorat tadbirlari tizimli tashkil etilmoqda. Shuningdek, uylardagi pechlar, qozonxonalar, suv isitish kolonkalarining sozligi, morikonlarning tozaligi tekshirib chiqilib, fuqarolarga maxsus yo'riqnomalar taqdim etilmoqda. Sovuq kunlar ham yaqinlashib turibdi, va qishan qanadini qoqib turibdi. Mana sizlar baraka topinglar. Kevasilik. Albatta bu yong'in chiqmasligi uchun nafaqat xodimlar, o'zimiz ham befarq bo'lishimiz kerak emas. Mana masalanki, gaz plitalarining oldida, pechlarning oldida yonadigan narsalarni nariga qo'yib qo'yish kerak, uzoqroq qo'yib qo'yish kerak. Buni yoniga olib kelish kerak emas. Negaki, mana shu narsalarni bahonasida buni yomon palakat chiqishi mumkin. Mana masalan, bir chiqadigan katta yong'in, yonadigan yong'in katta bir arzimagan 3 kundan chiqadi. Shuni oldini olsamiz, o'zimiz tinch, xonadonimiz tinch, mahallamiz tinch bo'ladi. Shuni alohida ta'kidlash joizki, agar xonaga tabiiy gazning to'lib qolganligini sezib qolsangiz, gaz plitalari va isitish pechlarini gaz tarmog'idan o'chiring. Eshik va derazalarni ochib, xonani shamollating. Xonadagi elektr jihozlarini yoqmang. Agar yoniq bo'lsa, o'chirmang, chunki bu yong'in yoki gaz va havo aralashmasining chaqnashiga sabab bo'lishi mumkin. Agar siz gaz chiqayotgan joyni o'zingiz aniqlay olmasangiz, 104 telefon raqami orqali shahar va tuman gazlashtirish idoralari avariya ta'mirlash guruhlariga qo'ng'iroq qiling. Hurmatli fuqarolar, yuqoridagi qoidalarga rioya qilish orqali o'zingiz va yaqinlaringiz hayotini, mol-mulkingizni favqulodda vaziyatlar va noxush holatlardan asrab qolasiz.